Do'stlar, uyimiz yoqqan bo'lsa, uyimiz uchun videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Bu birinchi qavatimiz do'stlar. Uyimiz nimasi yoqmagan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Bu yer esa fermamiz do'stlar. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ana ikkinchi qavatga ham chiqdik. Ana bu yerda yotoqxona va chiroyli rasm va kutubxona, chiroq va pastda basseyn bor do'stlar. Bu yer tashqari yotoqxona, plyaj joy. Endi bu yerdan uchinchi qavatimizga chiqamiz do'stlar. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, videoga albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Inshaalloh yaqinda 400 ta bo'lamiz.